Kıvızı çorak final ikinci oyun biz boşladık. Nima desin bu kolin katta bu kolin kichkina? Uyda bir gantel bor edi. Aynen ketay sen ustasan ha? Ha ha. Ma Tashkentdagi Nissan'ın shiprini sen qoqqansan. Ye, qayerdan bilyapsiz? Ha, endi odam bu darajada qora bo'lish uchun quyoshga yaqinroq zarur. O'zi bugun kimlar bilan o'ynayapmiz? Hozir million desam. Boshqadan tayyorlab kelasanmi? Ey, sizga aytsam ishonmaysiz. Meni mana o'xshagan 50 ta qiz asrga o'xshaydi.